Alloh jalla va a'lo biz bandalarga na qadar mehribon ekanligini u zotning o'zi ham ta'kidlagan. U zotning o'zi bandalariga quyidagi duoni qilishni o'rgatdi. Ey Parvardigor, bizlarni o'zing mag'firat qilgin. Bizdan ilgari iymon bilan o'tgan ajdodlarimizni, yuqori salaflarimizni ham o'zing mag'firat qilgin. Ularni rahmat qilgin. İmon keltirgan mu'minlarga nisbatan qalblarimizga hasad, adovat kabi yomonliklarni solmagin. Albatta sen bandalaringa mehribon, rahimdil zotsan. Bu duo Qur'oni Karimda doimo tilovat qilinadigan oyat bo'ldi. Mazkur oyat orqali ham o'tgan barcha iymon ahllariga, xususan dinimizni bizlargacha meros qoldirgan ustozlarimiz haqlariga, mu'minlar haqlariga duo qilishimiz lozim ekanligi hamda mu'min birodarlarimizga nisbatan qalbimizda zarracha hasad, adovat kabi yomon illatlar bo'lmasligini bilishimiz, anglashimiz mumkin.